Xo'sh, bugun ana hayitlikka bolam keldi. Bolam kim berdi? Alloh berdi. Alloh berdi. Kim tikdi? Milana tikdi. Milana. Eli Dubay. Eli Dubay. Eli Dubay. Atmika qilarsana. Mana u Bugun ayamiz sovg'a hayitliklar bor. Tapochkani Azamatni opachasi berib yubordi menga. Bu nima Ha, baraka topsin. Baraka top. Mana qorasi manda. Qo'sha qarisin. Qo'sha qarisin, sog' bo'lsin. Rahmat, bolalarim, hammanglarga. To'xtang, o'zingiznikini ham. Sizga ham kim berdi? Alloh berdi. Eli Dubay. Eli Mana Dubay. faqat Eli Dubay. Видите, да? Tapochka ham bir xil. Bir xil. Мама. Мама с дочкой bir xil. Bizda hayit bundoq bo'libdi. Hayitlashaylik, hammamiz hayitlashaylik. Boricha berar qo'llardan qilsin. Xursand qilinglar bolalarni ham, kattalarni ham, qon qardosh chaqirib qo'yinglar. Bilib quvvat ozgina. Xursand bayramda.